Assalomu alaykum. So'nggi yillarda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar jamiyatimizning barcha qatlamlariga kirib bormoqda. Inson qadri ustuvorligi, insonparvarlik va adolatparvarlik tamoyillari esa yangilanishlarimizning bosh g'oyasiga aylanib ulgurdi. Bu o'zgarishlar davlatning ichki farovonligining bir me'yorda bo'lishini ta'minlaydigan tizim, jazoni ijro etish tizimini ham chetlab o'tmagan. Albatta, shaxs jinoyat sodir etgan bo'lsa, o'z qilmishi uchun javob berish kerak. Ammo tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, uzoq muddatli qamoq jazosi insonning shaxsiyatiga ta'sir qiladi va uning jamiyatdagi normal hayotga qaytishini qiyinlashtiradi. Shu bois jazoni o'tash muassasalarida insonning qadr-qimmati birinchi o'ringa qo'yilib, kelgusida ularni jamiyatga ijtimoiy moslashtirish uchun axloqan tarbiyalash va halol mehnatga o'rgatishning samarali huquqiy mexanizmlari joriy etildi. Bugungi ko'rsatuvimizda mazkur yo'nalishda olib borilayotgan ishlar va ularning samarasi haqida suhbatlashamiz. Buning uchun studiyamizga ekspertlarimizni taklif etganmiz. Dastlab ular bilan tanishib olsak. Bahodir Yusupov, Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti tibbiyot bo'limi boshlig'i. Jahongir Mirzayev, Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti tarbiyaviy ishlarni tashkil etish boshqarmasi boshlig'i. Bahrom Madiyorov, Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti tashkiliy boshqarma boshlig'i. Muhtaram Rahmonova, jazoni ijro etish departamenti 24-chi son koloniyasi katta psixologi. Barchangizga xush kelibsiz deymiz. Demak, mavzu bilan ham tanishib oldik. Keling, dastlab suhbatimiz avvalda bugungi kunda ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarning qanday huquq va erkinliklari mavjudligi haqida gaplashsak. Marhamat, Bahrom aka, so'z sizga. Rahmat. Siz suhbatni boshida to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Respublikamizning barcha jabhalarida juda keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilyapti. Mazkur islohotlarning zamirida avvalambor inson, uni shani, qadr-qimmati, huquq va erkinliklari asosiy poydevorda tashkil qiladi. Shu sababdan kelib chiqqan holda prezidentimiz muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni bir juda chiroyli e'tirof etgan gaplari bor, ya'ni yomonni yaxshi qil, dushmanni do'st qil. Mazkur tamoyil asosida jazoni ijro etish muassasalarida jazo o'tayotgan mahkumlarga nisbatan olib borilayotgan ishlar ham shu tamoyil asosida tashkil qilingan. Avvalambor bulari jazo o'tayotgan shaxslar jamiyatimizning bir bo'lagi hisoblanadi. Mazkur shaxslar bilib bilmasdan sodir qilgan jinoyatlari uchun vaqtinchalik ular ozodlikdan mahrum etilgan. Jazo muddatini o'tab bo'lganlaridan keyin baribir ham bular xohlaymizmi yo'qmi jamiyatimizni a'zosi sifatida yana qayta shu jamiyatimizga kirib boradilar. Shundan kelib chiqqan holda birinchi navbatda muassasalarga jazo muddatini o'tash uchun kelgan shaxslarni huquq va erkinliklarini ta'minlash, ularni ongida qayta jinoyat sodir etish fikrlarini umuman yo'q qilish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Mazkur yo'nalish bo'yicha so'nggi yillarda 7 ta qonunimiz qabul qilindi. Prezidentimiz 1 ta farmoni, 8 ta qarori, hukumatimizni 10 ta qarorlari hamda 20 dan ortiq boshqa normativ huquqiy hujjatlar qabul qilinib, eng avvalo bulari zamirida men urg'u berib o'tmoqchimanki, bular faqat bu jazoni ijro etish tizimiga tegishli bo'lgan normativ hujjatlar hisoblanadi hamda bular zamirida eng avvalo inson, uni shani, qadr-qimmati, huquq va erkinliklari yotadi. Shularga bir misol keltiradigan bo'lsak, so'nggi o'zgarishlarga muvofiq mahkumlarimizda eng avvalo saylash huquqi berilishi va ijtimoiy sug'urta olish imkoniyati yaratilganligi, kasb o'rganish, sifatli tibbiy yordam ko'rsatilishini kafolatlanganligi, bundan tashqari muassasalarimizda jazo muddatini o'tayotgan vaqtda shaxslar ishlagan davri uchun mehnat stajiga bulari ishlagan davri qo'shilib, ozod bo'lgandan keyin pensiya olishga imkoniyat yaratilganligi va xalqaro tajribadan kelib chiqqan holda jazo ijro etish muassasalarida turli xil
nogironlik bo'lgan shaxslar ham jazo muddatini o'tab kelyapti. Shulardan imkoniyatlarini, ya'ni ular huquqlarini ham ta'minlash maqsadida surda tarjimon ular imkoniyatdan xizmatlardan foydalanish qonunan bilan tasdiqlandi. Bugungi kunda surda tarjimon xizmatlarini tashkil etilishi bu avvalambor mahkumga huquqlarini kengayganligidan dalolat beradi hamda bu tarjimon xizmatini to'liq muassasa hisobidan qoplanishini alohida e'tirof etishimiz mumkin. Yana bir o'zgarishlarga to'xtaladigan bo'lsak, jazo muddatini o'tayotgan shaxslarni shaxsiy xavfsizligini ta'minlashga doir choralar kengaytirildi. Mahkumlarga nisbatan tintuv qilish vaqtida ularga maxsus vositalar, jismoniy kuch ishlatish mumkin emasligi qonunan tasdiqlandi. Bundan buyon voyaga yetmagan shaxslar ota-onasi bilan cheklanmagan miqdorda uchrashish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ayol mahkumalarimiz o'zini voyaga yetmagan farzandlari bilan uchrashishni alohida tartibi belgilanib, mazkur tartibga muvofiq ularga belgilangan uchrashuvlar soniga bu umuman kiritilmaydi. Shu voyaga yetmagan farzandi bilan ayol mahkumalar bemalol uchrashish imkoniyati yana qonunchilikda tasdiqlandi. Bundan tashqari endi bizlar xalqimiz shu jamoa bo'lib yoki xalq orasida ko'proq yashaganligi uchun avvalambor oilani ta'siri juda katta. Sodir qilgan jinoyatlari uchun tarbiyaviy ahamiyati juda kattaligi uchun qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlarga muvofiq avvalambor ulari uchrashuvlar muddati, uchrashuvlar soni hamda pasilka banderol olish, telefon so'zlashuvlari qarib 2 barobarga oshirildi. Yanaki shunaqa norma kiritildiki qonunchiligimizga unga muvofiq agar imkoniyati bo'lmasa, qisqa muddatli uchrashuvlari, uzoq muddatli uchrashuvlari mahkumlarimiz video uchrashuvga almashtirish imkoniyati qonunchilik tomonidan belgilandi. Hozirgi kunda ko'pchilik mahkumlar mazkur uchrashuv turidan juda ko'p foydalanib kelyapti. Nimagaki Andijonda masalan istiqomat qilgan fuqaro o'g'lini ko'rish uchun nechidir millionlab sarf qilib Qashqadaryoga borib qisqa muddatli uchrashuvga kelar edi. Endi bu fuqarolarimizga yanada yengillik yaratish maqsadida shu tartib joriy qilindiki, u uyda o'tirgan holda u bemalol o'zini farzandi bilan belgilangan muddatda video qo'ng'iroqni amalga oshirib, u bilan ko'rishib, gaplashib imkoniyatiga ega. Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun. Mana so'zingiz davomida sohada qabul qilingan me'yoriy hujjatlar haqida so'z ochdingiz. 2024-yil 24-aprelda Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamentining faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorda nimalar ko'zda tutilgan va jazoni ijro etish tizimida qanday o'zgarishlar amalga oshirilmoqda? Hozir To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, 2024-yil 24-aprel kuni hukumatimizning 232 sonli qarori qabul qilindi. Mazkur qaror bilan jazoni ijro etish muassasasi, ya'ni Namangan viloyatidagi 6-chi tergov hibsxonasini bazasida jazoni ijro etish tizimida xizmat qilayotgan xodimlarni egallagan nazariy bilimlarini amaliy mustahkamlash maqsadida o'quv poligonini tashkil qilish eng asosiy urg'u qilib belgilandi. Bu yerda o'quv poligonida xizmatni qanday tartibda o'tash lozimligi, mahkumlarga bo'lgan munosabati qanday tartibda shakllantirilishi, ularga nisbatan qo'yilayotgan majburiyatlari hamda huquqlarini ta'minlanishini qanday tartibda amalga oshirilishi masalasida xodimlarimiz kasb mahoratini oshirishga xizmat qiladi bu o'quv poligoni. Bu qonunchiligimiz tomonidan ham mustahkamlab qo'yilgan, ya'ni mahkumlarga nisbatan qiynoq va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy va qadr-qimmatini kamsituvchi muomala hamda jazo choralarini qo'llash umuman mumkin emasligi qonunan mustahkamlanganligidan kelib chiqqan holda mazkur o'quv poligonida shu masalalarga juda alohida e'tibor qaratiladi. Yetuk professional kadrlar yetishtirishga bu o'quv poligoni xizmat qiladi.
Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun. Jazoni ijro etish muassasalarida jinoiy jazolarni ijro etilishi, mahkumning axloqan tuzalishi va jamiyatga qayta ijtimoiylashuvi jarayonida jazoni ijro etish muassasalar xodimlarining roli ham muhim ahamiyatga ega. Shu ma'noda jazoni ijro etish tizimi xodimlarining kasbiy tayyorgarligini oshirish va o'z kasblariga professional yondashuvlarni ta'minlashda nimalarga e'tibor berilmoqda bugungi kunda? Marhamat, Jahongir aka. Bugungi kunda jazoni ijro etish muassasasiga kelib tushgan har bitta mahkum jamiyatdan butkul uzilib ketmasdan ularni tarbiyalash, ularni huquqiy ongini oshirib borish, shu ma'naviy, ma'rifiy tadbirlarni amalga oshirish ta'minlanmoqda. Bu borada avvalo hozir siz aytgan savol bo'yicha shu xodimlarni bilim saviyasi, ko'nikmasi, professionalligini oshirish bo'yicha ham tizimli reja asosida tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ularni qo'shimcha o'quv mashg'ulotlari orqali, ularga mana psixologik bilimlarni berish orqali, har xil muassasalardagi xodimlar ijobiy tajribalarini boshqa muassasalarda xodimlar orqali o'rganishlari yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari shu mahkumlarni tarbiyalash bilan bevosita shug'ullanadigan xodimlarni kasbiy mahoratlari doimiy ravishda har oyda sinovdan o'tkazilib, ular o'sha attestatsion tartibda, komissiya tartibida baholab, o'z ustida ishlashi, bilimlarini rivojlantirib borishi va o'zlarini kasblari bo'yicha professional kasb egasi bo'lishlariga turtki bo'lmoqda. Shu bo'yicha ishlar tashkil etilgan. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilingan shaxslarning qayta ijtimoiylashuvi, ularning bandligini ta'minlash masalalari ham bugungi kunda dolzarb. Shunday emasmi? Shunday. Avvalambor mana shu jazoni ijro etish muassasasida saqlanayotgan mahkumlarni jamiyatga chiqqandan keyin ma'lum bir kasbni egallab ketishlari bevosita shu jazoni ijro etish muassasalarida ularni kasbga o'rgatish, ularni ma'lum bir o'sha kasblarga o'rgangandan keyin sertifikatlarga ega bo'lib, o'sha ozodlikka chiqqach ulardan foydalana olinishi yo'lga qo'yilgan. Shu mahkumlarni ijtimoiylashuvini ta'minlash maqsadida amalga oshirayotgan kasbga o'rgatish haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, bugungi kunda jazoni ijro etish muassasalarida kasb hunar maktablari mavjud. Undan tashqari ustoz-shogird an'analari yo'lga qo'yilgan. Masalan, raqamlarda aytadigan bo'lsam, bugungi kunda mana shu joriy yilda 4000 dan ziyodroq mahkumlarga o'sha kasb egallaganligi bo'yicha sertifikatlar berilgan. Hozirgi kunda 3000 dan ziyodrog'i kasb bo'yicha o'qiyapti. Endi bu yerda tizimi qanday bo'lgan? Mahkumlarni o'sha ma'lum bir ustozga biriktiriladi. Shogird tushgan mahkum uni kasbini har xil etikdo'zlik, payvandchilik, 12 xildan ortiq kasb yo'nalishlari mavjud. Shular bo'yicha ular o'rganib, ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin, 3 oy vaqt o'tgandan keyin olgan kasb ko'nikmalari tekshirilib ko'rilib, sertifikatlar topshirilyapti. O'sha ishlab chiqarish jarayonida bevosita muassasada ular ishda qatnashyapti va amaliy ko'nikmalarini ham oshiryapti. Undan tashqari mahkumlarimiz ko'pchiligi qishloq hududlarda yashaydi. Ularni o'sha hududlariga mos ravishda kasblarga o'rgatilmoqda. Demak, shu jihatga ham ahamiyat qaratiladi. Albatta. O'sha masalan xonadonlarda tashkil etish mumkin bo'lgan bizneslar, loyihalar, ushlar bo'yicha hozirgi kunda yurtimizda amalga oshirayotgan islohotlarni davomchi sifatida shu jazoni ijro etish muassasalarida ham ularni ma'lum bir o'sha xonadon sharoitida o'zi band qilish orqali daromad olish, shu orqali o'zlarini kelgusida hayotlarini to'g'ri yo'lga qo'yib ketishi ta'minlanmoqda. Rahmat aytamiz. Bahodir aka, endi sizga yuzlanmoqchiman. Bevosita biz ijtimoiy davlatda yashaymiz, unda inson qadri har narsadan ustun hisoblanadi va aynan mahkumlarning salomatligiga ham bugungi kunda o'sha jazoni ijro etish muassasalarida katta e'tibor qaratilmoqda. Bu borada ham islohotlar amalga oshirilyapti, to'g'rimi? Albatta. Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufidagi muassasalarda bo'layotgan tub islohotlar bevosita tarmoq sohalarini ham o'z ichiga qamrayapti. Jumladan jazoni ijro etish departamenti tasarrufidagi muassasalarni ham tibbiy yordamni yangi sifat darajasiga olib kelish bo'yicha bir qator ishlar qilinmoqda. Tibbiyot haqida gapirar ekanmiz, bevosita penitensiar tibbiyot haqida shuncha bersam. Hozirgi paytda jazoni ijro etish tasarrufidagi muassasalarda tibbiy yordam bu tergov hibsxonalari, jazoni ijro etish koloniyalari, manzil koloniyalarining tibbiyot bo'limlari,
Mahkumlar uchun ixtisoslashgan kasalxona ko'p tarmoqli klinika hamda hududiy sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufidagi muassasalar tomonidan amalga oshirilib kelmoqda. Joydagi muassasalarimizda yana tergov hibsxonalarimiz, jazo ijroish koloniyamizda bizda birlamchi tibbiy yordam ko'rsatilsa, ko'p tarmoqli klinikamizda ixtisoslashgan yordam ko'rsatiladi. Oxirgi vaqt mobaynida tergov hibsxonalarimizga tushayotgan shaxslarni monitoringini amalga oshirdik. Monitoring natijasidan asosiy masalalardan bittasi bu tushayotgan shaxslarda qanday surunkali kasallik bor. Shu yo'nalishda qandoq bir yengillik kiritishimiz kerak. Shu narsani tahlil qilganda, monitoring qilingan holda oxirgi 2 yil, 3 yil ichida shu ko'p tarmoqli kasalxonamiz negizida yangi bo'limlarni ochishga imkon yaratildi. Jumladan qisqa vaqt mobaynida biz kardiologiya bo'limini ochdik. Chunki ahamiyat bering, butun dunyo qarasangiz, eng yurak qon tomir kasalliklar birinchi o'rinda, shu jumladan O'zbekistonda ham, shu jumladan tizimda ham. Xohlis vaholamizmi, nogironligi bor bo'lgan shaxslar ham jinoyat sodir qilyapti. Qamoqxona tizimiga tushyapti. Shu toifadagi shaxslarga tibbiy yordam hajmini kengaytirish maqsadida fizioterapiya hamda reabilitatsiya bo'limini yangini ochdik. Shu bilan birga bizning ichki kasalliklar bo'limimizda intensiv palatalarimiz yo'q edi, intensiv palatalarni ochishga qaror qilib shu narsani yo'llardik va kuni kecha iyul oyida Oliy Majlis inson huquqlari bo'yicha ombudsman, Xotin-qizlar qo'mitasi va Bosh prokuratura ishtirokida yangi ayollar bo'limasini ochdik. Bu o'z navbatda o'zicha bo'lgani yo'q, chunki inson huquqlari bo'yicha ombudsman bir yil oldin bizani ayollar koloniyamizni, ayollar koloniyamizni hamda shu ixtisoslashgan kasalxonamizni monitoring qildilar. Monitoring natijalariga binoan ayollar koloniyasida ko'rsatilayotgan tibbiy yordam hajmini kengaytirish lozim va bu kengaytirish bevosita shu kasalxona kuchi vositasida foydalangan maqsadga muvofiq. Mana oradan sal kam bir yil vaqt o'tgandan keyin shu narsa ketma-ket qilib amalga oshirdik, iyul oyida ochdik. Shu bilan birga shuni aytib o'tish kerakki, tibbiy yordam murakkab. Chunki tushayotgan shaxsga bevosita uni bor bo'lgan kasalliklari, uni eshitish, unga tibbiy yordam ko'rsatish yoki mana Bahromjon aytdilar, inson qadri, qimmati, shani ko'pincha qiynoqlarga solish degan qamoqxonada shunchalay bora bo'ladi. Shuning uchun hozirda raqamlashtirishda biz tibbiy yo'nalishda ham raqamlashtirishni kiritdik. Ya'ni nimani? Tergov hibsxonasiga tushayotgan har bir shaxs tibbiy xodimdan tomonidan oddiy tilda aytganda soch tolasidan to tirnog'igacha ko'riladi. Va bu ko'rish jarayonini veb kameraga yozib olinadi. Bu veb kamera ma'lum bir muddat saqlanadi. Nimaga kerak bo'ladi? Mana qarang, 2024 yil 6 oy vaqt mobaynida ba'zi holatlar bo'ldi. Ba'zi holatlar shu saqlanayotgan shaxslar ozod bo'lgandan keyin turli xil e'tirozlarni bildirishdi. Shu e'tirozlar bildirilganda shu kameralar ko'tarildi, prokuratura idoralariga berildi va barcha savollarga javob olindi. Hech qanday ta'ziq, hech qanday narsa bo'lmagan taqdirda shu veb kamerada xotirasi qo'yildi. Agar aytib o'tadigan bo'lsak, bevosita shu bo'linmalarni jihozlash uchun 20 dan ortiq turli xil tibbiy asbob uskunalar oldik. Uning ichiga men 2 uchtasini nomini sanab o'tishim mumkin, chunki nomi ham murakkab. Bizani teletomoshabinlar buni nomini tushunishadimi? Elektrokardiograf, ekokardiograf, laringoskop, yangi nargoz apparati, stomatologik uskuna va hokazolarni olish kerak bo'ldik. Biz bevosita bino inshoot ochib qo'yganimiz bilan mutaxassislarimizni malakasini oshirmasak hech narsa erishmaymiz. Shuning uchun 3 yo'nalishda olib bordik. Ko'p tarmoqli klinikamizni mutaxassislarni bu Sog'liqni vazirligini tibbiy xodimlarni Kaspiy markazini rivojlantirish markazida o'qitdik. 2024 yil 70 dan ortiq mutaxassislarni o'qitdik 20 xil yo'nalish bo'yicha. O'rta tibbiy xodimlar markazini oshirish markazida o'qitdik va bu yil 2024 yil ilk marta yangi narsani kiritdik. Qarang, amaliyotda mana ko'rgan bo'lsangiz, bevosita mana olimpiada qatnashchilar g'oliblarini kutib oldik. Juda chiroyli bo'ldi. O'sha yerda boks bo'yicha murabbiyga birinchi tibbiy yordam ko'rsatildi. Ko'rsatilgan birinchi tibbiy yordam hajmi to'laqonli bo'lgani uchun umri ham saqlanib qoldi, hayoti ham saqlanib qoldi. Tezkorlik bo'lgani uchun. Xuddi shunday. Shuning uchun tibbiy xodimlarimizni hududiy sog'liqni saqlash vazirligi muassasalarida shoshilinch tez tibbiy yordamga 3 kunlik chora-tadbir qildik. Bizani xodimlarimizni ishlayotgan joyidan shu hududiy shu tez tibbiy yordam brigadalari bilan hattoki joylarga chiqishdi. Hattoki ba'zi holatlarda to'g'ri hujjatlarga ham chiqishdi. Ya'ni tez tibbiy yordam haqidagi ma'lumotlarni mustahkamlashdi. Amaliyotda qo'llash uchun. Doni ijro etish muassasalarida mahkumlarning ruhiy salomatligi ham o'ta muhim hisoblanadi, to'g'rimi? Marhamat, muhtaraba, so'z. Savolingiz uchun rahmat. Jazoni ijro etish muassasalarida boshqa sohaviy xizmat xodimlari singari psixologlarni ham o'rni beqiyos hisoblanadi. Koloniyadagi yangi keltirilgan mahkum o'zining orzu-umidlaridan, maqsadlaridan mahrum etilganligini his qiladi va ushbu vaziyatda tushkunlikka tushishni boshlaydi.
Mana shu vaziyatda psixologning o'rni, roli, ya'ni yordami juda ham muhim hisoblanadi. Koloniyaga keltirilgan mahkumni soxaviy xizmat xodimlari bilan birgalikda psixolog qabul qilish jarayonida ishtirok etadi va u bilan psixologik suhbat o'tkazadi. Ya'ni oilaviy ahvolini, ruhiy holatini, sodir etgan jinoyatga bo'lgan munosabatini, jinoyat sodir etishga ta'sir etuvchi ijtimoiy psixologik omillarni o'rganadi. Va unga ko'mak berishni boshlaydi. Psixolog mahkum bilan muloqot o'rnatayotgan paytida muloqotni samaraliligiga juda ham e'tibor qaratish lozim va uni ishonchiga kirish muhim hisoblanadi. U uchun mahkumning ichki dardlarini, o'zining muammolarini aytib olishga imkon yaratish kerak va o'sha paytida suhbat davomida mahkum bilan proyektiv metodikalar, psixologik testlar o'tkazadi. Test olib, psixologik portret yaratiladi har bir mahkumni va xizmatdan foydalanish uchun soxaviy xizmat xodimlariga psixologik tavsiyalar beriladi. Yana bir narsani qo'shimcha tarzda aytish mumkinki, psixolog bilan mahkum o'rtasida bo'lgan suhbat bu sir saqlanishi koloniya psixologi tomonidan kafolatlanadi. Jazo o'tayotgan mahkumlar bilan sog'lom fikrni shakllantirish, stress va nizolarni oldini olishga qaratilgan muntazam tadbirlar o'tkazib kelinadi. Jumladan departament boshlig'ining tegishli farmoyishlariga asosan psixologik marafon haftaliklari o'tkazilib kelmoqda. Ushbu marafonlarda xalqaro tashkilotlardan, hamkor tashkilotlardan psixologlar taklif etilib, ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Natijada mahkumlarimizning xulq-atvorlari, fikrlashlari ijobiy tomonga o'zgarganligini kuzatishimiz mumkin. Psixolog nafaqat yangi kelgan, balki jazo muddatini o'tayotgan va ozodlikka chiqayotgan mahkumlar bilan ham psixologik ishlarni amalga oshiradi. Ularni oilada, jamiyatda o'z o'rnini topish uchun psixologik tavsiyalar ishlab chiqadi. Yana bir narsani qo'shimcha tarzda aytish mumkinki, u ozodlikka chiqqandan so'ng ham hududiy ichki ishlar hamkorligida psixologik xabarnomalar yuboriladi. Ya'ni o'sha vaziyatda uni o'qishga kirganligi yoki ishga joylashganligi, uni ruhiy holati yuzasidan ma'lumot olish maqsadida psixologik xabarnomalar ham jo'natadi. Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Ozodlikdan mahrum etish tarzidagi jazoni o'tayotgan hamda tuzalish yo'liga o'tgan mahkumlarga nisbatan rag'batlantirish mexanizmlari ham bormi yoki bo'lmasa o'sha qoidalarga bo'ysunmaydigan shaxslar bilan qanday tushuntirish ishlari olib boriladi, Bahrom aka? Bu juda dolzarb masalan ko'tardingiz, haqiqatdan ham kim bo'lishidan qat'iy nazar, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar shaxs tartib qoidaga, qonunlarga itoat qilish kerak. Avvalambor shu itoat qilmagandan keyin o'z navbatda qani bu turli xil ta'sir choralari kelib chiqishiga o'zi sababchi bo'ladi. 2023 yil 15 fevral kuni jinoyat ijro qonunchiligiga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida qonun qabul qilingan. Unga muvofiq mahkumlari tuzalish yo'liga o'tganligini belgilovchi adolatli mexanizmlar qonunda belgilab berilgan. Mana shuni esa alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, qaysi mahkumni biza to'g'ri tuzalish yo'liga o'tgan yoki o'tmaganligini baholash uchun jamoatchilik vakillaridan iborat bizlarda komissiya tarkibi tashkil topgan. Bu komissiyaga asosan shu muassasa hududida joylashgan, bir obro' e'tiborga ega bo'lgan mahalla oqsoqollari, mahalla fuqarolar yig'ini raisi, ombudsmani mintaqaviy vakillari, prokuratura organlari bevosita bunga ishtirok etadi. Ishtirok etgandan keyin har bir mahkumi belgilangan tartibda individual yondashgan holda, avvalambor psixologlari yaratib bergan xulosasidan kelib chiqqan holda, ular qanday tartibda o'zini jazo muddatini o'tayotganligi, ommaviy hamda tarbiyaviy tadbirlarga munosabati, o'zini sodir qilgan qilmishini pushaymonligi, bundan tashqari berilgan topshiriqlarni vaqtida bajarishi, bajarmaslik qobiliyatlaridan kelib chiqqan holda unga tegishli baho beriladi va berilgandan keyin bunga rag'batlantirish choralari qo'llaniladi. Qonunchilikka muvofiq rag'batlantirish choralari bu tashakkurnoma e'lon qilish, qo'shimcha uchrashuv berish yoki berilgan intizomiy jazoni muddatdan ilgari olib tashlash va boshqa rag'batlantirish choralari qo'llaniladi. Lekin shu bilan bir qatorda shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, hamma odam bir xil emas. Ya'ni hamma ham bir yaxshi bo'lib, yoki bo'lmasa o'zini ijobiy tomondan ko'rsatadigan mahkumlarimiz aksariyatni tashkil qilsa ham, lekin baribir ham guruch kurmaksiz bo'lmaydi degan xalqimizda naql bor.
shular orasida shu tartib qoidaga bo'ysunmaydigan, tartib intizomga rioya qilishni xohlamaydigan mahkumlarimiz ham bor. Ushbu mahkumlarga tegishli tartibda qonunchilik talablaridan kelib chiqqan holda intizomiy ta'sir choralari qo'llaniladi. Agarda ushbu intizomiy ta'sir choralari o'zini natijasini bermasa, bularni saqlash sharoiti o'zgartiriladi. Ya'ni bitta misol keltirib o'tadigan bo'lsam, birinchi marta sudlangan shaxs umumiy tartibli koloniyada jazo muddatini o'tash davomida muntazam ravishda, yana takrorlayman, muntazam ravishda tartib qoidani buzadigan bo'lsa, unga nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtiriladi, sudga taqdimnoma kiritiladi, sud tomonidan uni saqlash tartibi o'zgartirilib, turma tartibiga o'tkazilishi mumkin. Ya'ni bu jamoa shaklida jazo muddatini turkumda jazo muddatini o'tamida kamera tipidagi xonada jazo o'tashiga majbur bo'ladi. Rahmat aytamiz. Ayni savol yuzasidan Jahongir aka sizning ham fikrlaringizni eshitamiz. O'zini har tomonlama yaxshi tomondan ko'rsatgan, ijobiy ko'rsatgan mahkumlarimizni joriy yilda 12 ming nafari rag'batlantirildi. Bevosita mana shu mahkumlarni intizomiy tartib buzmasligi va rag'batlantirish yo'nalishida tarbiya ishlarining ahamiyati katta. Bu borada jazoni ijrochi muassasalarida turli tadbirlar tashkil qilinib kelinmoqda. Ma'naviy, ma'rifiy, axloqiy tarbiyalar bu yo'nalishi bo'yicha. Bundan asosiy maqsad mahkumlarimizni sodir etgan jinoyatdan pushaymonlik hissini uyg'otish, ularni tarbiyalash va axloqini tuzatishdan iborat. Bu borada jazo ijrochi muassasalarida hozir aytadigan bo'lsam, hamkor tashkilotlar, jamoatchilik tashkilotlari ishtirokida 20 mingdan ziyod turli tadbirlar, ma'naviy, ma'rifiy, tarbiyaviy tadbirlar, davra suhbatlari tashkil etildi. Bundan tashqari jazo ijrochi muassasalarida har bir muassasada kutubxonalar tashkil etilgan. Kutubxonalarda turli badiiy, ma'naviy, ma'rifiy va boshqa yo'nalishdagi barcha badiiy kitoblar bilan jamlangan. Mahkumlarimiz o'sha yerdagi kitoblardan olib, o'zlari o'qib chiqib, ulardan foydalanib, tarbiyavini ham bilimini oshirish bo'yicha ishlayapti. Bundan tashqari o'sha kitob o'qigan mahkumlarimizni rag'batlantirish tartibi yo'lga qo'yganmiz. Kim ko'proq kitob o'qisa, o'zini o'sha yaxshi tomondan kitob o'qib ko'rsatsa ham, ularni rag'batlantirish tashkil etilgan. Bundan tashqari kitobxonlikka o'sha targ'ibot ham kuchli ekan. Ha, xuddi shunday. Bundan tashqari o'sha kitobxon, eng yaxshi kitobxon tadbirlari, tanlovlarini o'tkazyapti. Bundan tashqari Zakovat intellektual o'yini xuddi shu muassasalarda ham tashkil etilib, ularni asosan o'zlaridagi o'sha jinoyat sodir etish yo'nalishidagi fikrlarini o'zgartirib, tarbiyaviy yo'nalishdagi fikrlarini singdirish bo'yicha mana shu o'yinlar, turli tadbirlar, to'garaklar tashkil etilgan. Undan tashqari xuddi shuningdek ularni tarbiyasiga ta'sir etishi ijobiy tomondan ko'rsatishi mumkin bo'lgan tadbirlardan sayyor qabullar tashkil etilib, ushbu sayyor qabullarda 12 mingdan ziyod marotaba tashkil etildi. Sayyor qabulda mahkumlar tomonidan o'zlarini murojaatlarini bildiradi, takliflarini bildiradi va murojaatlari o'zining yechimini topib kelmoqda. Rahmat aytamiz. Jazoni ijro etish muassasalarida saqlash standartlari va ularni boshqarish amaliyotlari haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Rahmat savolingiz uchun. Avvalambor jazoni ijro etish muassasalarini xalqaro standartlarga moslashtirish qadamlari dastlab 2015-yil 17-dekabrda Bosh Assambleyasini rezolyutsiyasi bilan qabul qilingan mahkumlar bilan muomala qilishning minimal standartlari, ya'ni Nelson Mandela qoidalarini milliy qonunchiligimizga implementatsiya qilishdan boshlangan. Mazkur qonunga muvofiq Nelson Mandela qoidalarining 122-tasidan 108-tasi, ya'ni mahkumlarga malakali tibbiy xizmat ko'rsatish, ularni saqlash sharoitini, qancha metr kvadrat bo'lish kerakligini, toza havoga chiqishi, ya'ni bitta kamerada saqlanmasligi, yig'ma jildlarni o'z vaqtida ko'rib chiqilishi, ularga nisbatan inson parvarlik davlatnomalari qo'llanishi masalalari barchasi milliy qonunchiligimizga kiritilgan. Bu standartlarga moslashtirish jarayonlari bitta joyda to'xtab qolgani yo'q. Hozirgi kunga qadar men boshida o'zimni nomimni aytib o'tdim. Ya'ni surda tarjimon xizmatdan foydalanish imkoniyati ega bo'ldi mahkumlarimiz. Bundan tashqari xalqaro standartlardan kelib chiqqan holda tinchlantirish ko'ylagini qo'llash amaliyoti bizda mavjud edi.
Hozir bu insonni qatr qimmati yuksak baholayotganligi sababli bu amaliyotdan biz umuman voz kechdik. Ya'ni bu hozirgi kunda tinchlantirish ko'ylagini qo'llash, ya'ni jazavaga tushgan o'ziga nisbatan yoki boshqalarga nisbatan turli xil jarohatlar yetkazish imkoniyati mavjud bo'lgan mahkumlarga hozir ular qo'llanilmaydi, faqat tinchlantirish xonalariga kiritib qo'yish amaliyoti joriy qilindi, qonunchilik tomonidan belgilandi. Men so'zim boshida ham aytib o'tdim, jazo ijro etish muassasalarida nogironligi bo'lgan shaxslar ham mavjud. Mazkur shaxslarni harakatlanishi birmuncha cheklangan sog'lom shaxsga nisbatan, shuning uchun jazo ijro etish muassasalari obyektlariga, ya'ni oshxonaga, yo bo'lmasa hammomga, uchrashuv xonalariga, tibbiyot bo'limlariga kirish joylari panduslar bilan jihozlandi. Ularga alohida yuvinishlari uchun, ya'ni ushlab turishlari uchun alohida jihozlar bilan jihozlandi. Hojatxonalari hamda yuvinadigan joylari, undan tashqari yotadigan joylari alohida tartibda keltirilib, 2,5 metr kvadratdan 3 metr kvadratgacha ular shu alohida joylarda saqlanishi qonunchilikda ko'rsatildi. Bundan tashqari, men alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, ozodlikdan mahrum etishga hukm qilingan shaxslar jinsi, yoshi hamda mehnat qobiliyatidan kelib chiqqan holda mehnatga jalb etish masalasi qonunchilik tomonidan qat'iy belgilab qo'yildi. Ya'ni xohlagan odamni muassasa xohlagan joyda ishlata bilmaydi. U uni qobiliyatidan kelib chiqqan shu berilayotgan ish shuni bajarib biladimi, bilmaydimi? Shundan sog'lig'idan kelib chiqqan holda mehnatga jalb etish masalalari ko'rsatildi, aniq belgilab berildi. Va bu masalada uning o'z xohishi ham e'tiborga olinadimi? Albatta, o'z xohishi ham e'tiborga olinadi, lekin so'nggi o'zgartirishlarga muvofiq jazoni ijro etish muassasasida jazo o'tayotgan hamda mehnatga layoqatli bo'lgan barcha shaxs ishlashga majbur. Faqatgina bu yerda yosh bolasi bo'lgan ayollar, ya'ni emizikli bolasi bo'lgan ayollar, nogironlar hamda pensiya yoshidagi shaxslar ular o'z xohishi bilan ishga jalb etiladi. Yana shu yerda bitta narsaga urg'u berib o'tmoqchimanki, mana bizda manzil koloniyalarimizda jazo o'tayotgan shaxslar orasida pensiya yoshiga yetgan keksalarimiz ham jazo o'taydi. Ming afsuski, ular ham qanday bilmay jinoyat sodir qilgan, lekin ular mehnatga layoqatsiz, ya'ni ular ishlab o'zini ta'minlay bilmaydi. Shundan kelib chiqqan holda qonunchilikka kiritilgan o'zgartirishlarga muvofiq manzil koloniyasida jazo o'tayotgan pensiya yoshidagi mahkumlarimiz pensiya ta'minoti bilan ta'minlanib, bu pensiya olib kelyapti hozir. Ishlayotganlarga maosh ham to'lanadi, adashmasam. Xuddi shunday. Ishlayotganlarga albatta maosh to'lanadi, ularning maoshi eng kam ish haqi bazaviy hisoblash miqdoridan kam bo'lmasligi kerak. Hozir kunda mahkumlarimiz, shunday mahkumlarimiz borki, 5-6 million so'm oylik ish haqi olayotganlar ham ko'rishimiz mumkin. O'rtacha ish haqi 2 millionni tashkil qilyapti hozir. Rahmat aytamiz. Sizda qo'shimchalar bormi? Albatta, Bahromjon aytgandek, standartlar haqida gapirganimizda, bilasizmi, ilm va amaliyot uyg'unligini ta'minlash yo'nalishida ilk marta yangilikni boshladik. Jumladan bizani 4 nafar shifokorimiz tibbiyot fanlar falsafa doktori ilmiy izlanishini olib borishni boshladi. Shu ilmiy izlanish natijasida standartlar yaratiladi va standartlar tizimga kiritiladi. Men bitta misolni aytib o'taman. Har bitta tushayotgan shaxs tergov hibsxonasiga umrida ko'rmagan to'rtta devorning ichiga tushib qolsa o'zini noqulay his qiladi. Shuning uchun shu yo'nalishning standartlar psixologlar bilan ishlagan holatda, ya'ni komorbid holati deyiladi. Komorbid holatda o'zini tutishi, nima qilinishi, keyingi xatti-harakat bo'yicha shu standart yaratiladi va standart tizimga kiritiladi. Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun. Mana hozir jazoni ijro etish tizimidagi qator yengilliklar, imkoniyatlar haqida gapiryapmiz. Bu yaxshi albatta, lekin boshqa tomondan jamiyatimizda odamlar ongida jinoyat sodir etgan shaxsga nisbatan hechqisi yo'q, bir necha yildan keyin chiqib keladi degan tushuncha mustahkamlanib borayotgani insonni xavotirga soladi. Bu masalada nima deysizlar? Haqiqatan ham, lekin men boshida ham aytib o'tib ketdim shuni. Jazo muddatini o'tayotgan shaxs bu bizni jamiyatimizni bir a'zosi bu. To'g'ri. Biz xohlaymizmi, yo'qmi, baribir u ertami indin baribir shu jamiyatga qaytib keladi. Qaytib kelgandan keyin bu shunday narsani tushunib yetish kerakki, sodir qilgan harakati qanday oqibatlarga olib kelishi, ya'ni oilasi bu orqali qanday aziyat chekkanligi, sog'inch
bolalari tarbiyasi bilan shug'ullanmaganligini, u o'zini ongida shu narsani shakllantiradi. Birinchi navbatda to'g'ri sharoit yaratishimiz kerak, lekin bizning maqsadimiz uni jazolash emas-ku. Bizning maqsadimiz uni sog'lom jamiyatni munosib a'zosi sifatida ertaga bu jamiyatga foydasi tegadigan, o'zini oilasini boqadigan, xalqi xizmatini qiladigan shaxs sifatida shakllantirishimiz kerak. Agar biz buncha sharoitlarni unga yaratib bermasak, bu yomondan balki yomon bo'lib ketishi mumkin. Hech kim unga kafolat bera olmaydi-ku, to'g'rimi? Shundan kelib chiqqan holda baribir ham uni ongiga ta'sir qilish, uni dunyo qarashini o'zgartirish, mana Jahongir aka aytganlaridek, uni jamiyatdan ajratib qo'yishimiz kerak emas. Jamiyatda bo'lgan o'zgarishlardan u bahovor bo'lish kerak. To'g'ri. Qonunchilikka kiritilgan o'zgartirishlarga muvofiq mahkumlarda shunday huquq mavjudki, ular ishdan bo'sh vaqtlarida radio hamda televizor ko'rish huquqidan foydalanishlari mumkin. Bu uchun barcha sharoitlar yaratilgan, respublikamizda efirga uzatilayotgan barcha telekanallarni bemalol ko'rishlari mumkin, faqat ishdan bo'sh vaqtlarida. Tabii ularga shu imkoniyatlar ham taqdim etilgan va asosiy maqsad shu mahkumlarni jamiyatdan undagi bo'layotgan o'zgarish yangiliklardan uzib qo'ymaslik, boxabar etib turish doimiy ravishda. Yana bir jihat, yurtimizda keyingi yillarda ozodlikdan mahrum qilish jazosi o'rniga muqobil jazo choralarini qo'llash tendensiyasining ko'payishi kuzatildi. Natijada jazoni ijro etish muassasalaridagi mahkumlar soni kamaydi. Biroq jamiyatni chuqur xavotiriga sabab bo'layotgan pedofiliya, qasddan odam o'ldirishi va shu kabi og'ir jinoyatlar ko'payib borayotgan bir paytda bu yengilliklarning berilishi qanchalik to'g'ri? Albatta, jazoni ijro etish muassasalarida ozodlikdan mahrum etish bo'yicha sud hukmiga asosan mahkumlar saqlanadi. Xuddi shuningdek, amaliyotda jamiyatda birinchi marta jinoyat sodir etgan shaxslar, ularga albatta sud tomonidan o'sha jinoyat ishini ko'rib chiqish jarayonida holatlardan kelib chiqib, ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jinoyatlar bo'yicha jazolar belgilaydi. Probatsiya nazoratiga o'tadi shaxslar. Albatta, jazoni ijro etish muassasalarida saqlanayotgan shaxslardan tashqari, o'sha sud hukmiga asosan probatsiya nazoratiga kelib tushgan shaxslar ham jinoyat sodir etgan shaxslar hisoblanadi. Mazkur probatsiya nazoratidagi shaxslar albatta jamiyatdan ajratilmagan holatda ularga yana bir marta imkoniyat berish maqsadida ular bilan shu belgilangan qonun doirasida tadbirlar amalga oshiriladi, nazorat qilinadi harakatlari. Agar o'sha probatsiya jazosini o'tab bo'lgandan keyin ochiqda qayta jinoyat sodir etgan shaxslar albatta ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq jazolarga tortiladi. Endi o'sha siz aytgan jinoyat turlari, qasddan odam o'ldirish va boshqalar, bular o'ta og'ir jinoyat. Bularni ochiqda jazoni o'tattirishi qaysidir ma'noda jamiyatga yana xavfli bo'lishi mumkin. Ular o'zini tarbiyalarini olishi, sodir etgan jinoyatidan pushaymonlik hissini uyg'onishi kerak, axloqini tuzalishi kerak. Shu uchun o'ta og'ir jinoyat sodir etgan shaxslar albatta jazoni ijro etish muassasalariga kelib tushadi. Belgilangan jazo muddatini o'tash jarayonida axloqini tuzalish holatlari bir muncha ertaroq bo'lsa, o'zini yaxshi tomon bilan ko'rsatsa, pushaymonlik hislari uyg'ongan bo'lsa, o'sha jazoni ijro etish yuqori ta'kidlangandek, ularning jazolari yengilroqga almashtiriladi. Jinoyat kodeksimizni 73-74 moddalariga asosan shartli hukmga yoki axloq tuzatishlariga almashtirilib, ular o'sha probatsiya nazoratiga qaytib borib tushadi. Rahmat aytamiz bergan ma'lumotlaringiz uchun. Shu o'rinda milliy jazoni ijro etish va probatsiya tizimi faoliyatini takomillashtirishga qaratilgan yangi loyiha va hamkorlikdagi ishlar haqida ham gaplashib o'tsak. Marhamat, Bahrom aka. Avvalambor, milliy jazo ijro etish tizimi hamda probatsiya tizimi faoliyatini takomillashtirish bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, jazo ijro etish tizimini ta'kidlab o'tganimdek, maqsadi shaxsni jazolash emas, ya'ni qayta uni shakllantirish, uni fikrini o'zgartirish, jinoyat yo'lidan chiqarish. Bu uchun kasb o'rgatiladi, ishga jalb qilinadi, ular to'g'ri hayotga moslashtiriladi. Yangi o'zgarishlarga keladigan bo'lsak, yaqinda probatsiya xizmatidagi nazorat ostida turgan shaxslarni elektron brasletlar orqali nazorat qilish amaliyoti ham joriy etilishi nazarda turilyapti hozir kunda. Ya'ni shunday tartib joriy etiladiki, ushbu elektron braslet taqilgan shaxs belgilangan hududda, belgilangan muddatda bo'lishi
onlayn tarzda navbatchilar tomonidan kuzatib turiladi. Uni harakatlari yoki sodir qilmoqchi bo'lgan turli xil nojo'ya fikrlarni oldini olishga xizmat qiladi. Hozir biz tizimdagi yangiliklar, yutuqlar haqida gaplashyapmiz, lekin tizimda muammolar ham yetarlicha. Ularga qanday yechim izlamoqda? Shu haqida ham ma'lumot berib o'tsak, maqsadga muvofiq. Birinchi navbatda hamma joyda taraqqiyot bor joyda albatta muammolar bo'ladi. Bu muammolarimizning asosiy qismi bu mahkumlarga nisbatan psixologik ta'sirlarni o'tkazish jarayoni, ya'ni psixologlarimiz yetarli bo'lmaganligi sababli ular to'liq qamrab olish imkoniyati mavjud emas. Hozir bu bo'yicha ham ishlar olib borilyapti. Xodimlarimizni kasb mahoratini oshirish, professional darajasini shakllantirish maqsadida ko'plab o'quv mashg'ulotlari tashkil etilgan. Ushbu mashg'ulotlarda avvalambor egallagan nazariy bilimlarni amaliyotda mustahkamlab, turli yo'nalishlar bo'yicha, ya'ni to'r mutaxassisliklar bo'yicha oliy ta'lim muassasalarida malaka oshirishlar tashkillashtirilgan. Mana shu tashkillashtirilishi, ya'ni malakasini oshib kelgan xodimlarimiz o'zlarini egallagan bilimlarini shu amaliyotga joriy etib kelyaptilar. Marhamat. Bilasizmi, muammolar haqida gapirgan paytda inson o'zini muammosini gapirgisi kelmaydi. Ha, biroz muammodan qochish holatlari bo'ladi. Qochish holati bu tabiiy holat, bu insonga xos holat. Bu psixologiya. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Shu yo'sinda men bir narsani aytmoqchimanki, Oliy Majlis inson huquqlari bo'yicha ombudsman haqidagi qonun bor. Ombudsman haqidagi qonun bizani muassasalarimizga kunni vaqtini bo'lishdan qat'iy nazar to'siqsiz kirish huquqiga ega. Va shu monitoringlar jarayonida bizani yo'l qo'yotgan kamchiliklarimizni, yo'l qo'yotgan muammolarimizni ko'tarib bizga kiritayotgani ancha yordam beryapti. Muammoni ko'tarib bu muammoga aybdor shaxs qidirayotganlari yo'q. Bu muammoni yechish choralari ko'rilyapti. Shu yusinda inson huquqlari bo'yicha ombudsman vakiliga, uni komandasiga katta minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir qo'shimcha savol, bugungi kunda jazoni ijro etish muassasalarida mahkumlarning murojaatlari qay darajada o'rganiladi va e'tiborga olinadi? Jazoni ijro etish muassasalarida mahkumlarning murojaatiga alohida e'tibor qaratiladi. Hozirgi paytda mahkumlar turli xil tazyiq yoki bo'lmasa shanini, qadr-qimmatini kamsitadigan harakatlarni sezgan yoki bo'lmasa shular bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lganlarida har bitta muassasamizning har bitta turkumida 4 ta alohida bizda qutular tashkillashtirilgan. Bittasi avvalambor prokurorga murojaati yoziladigan, ikkinchisi ombudsmanga murojaati, uchinchisi bevosita jazoni ijro etish muassasa rahbariyatiga yoziladigan murojaatlar qo'yiladigan qutular tashkil qilingan. Har bitta muassasamizda bunday qutular mavjud. Ular shu sohaviy yo'nalishga tegishli bo'lgan mas'ul shaxslar faqat ular tomonidan ochiladi. Ya'ni prokuratura qutisini faqat prokuratura xodimi ochadi. Ombudsman qutisini faqatgina ombudsman xodimi ochadi. Endi turli xil salbiy holatlar kelib chiqishini oldini olish maqsadida muassasalarimizda kunlik sayyor qabullar tashkil qilingan. Kun davomida shu mahkumlari murojaatlarni qabul qilish uchun alohida bizlar xodimlarimiz mavjud. Bevosita muassasa boshlig'i ulari ishdan bo'sh bo'lgan vaqtda, ya'ni kun tartibida 19:00 dan 21:00 ga qadar ular sayyor qabullarni o'tkazadilar. Bu yerda mahkumlar bemalol kelib o'zlari murojaat qilib muammolarini bemalol aytishlari mumkin. Ya'ni kimdir uchrashuvga kelmayotgandir, kimdir xatki bilan munosabat, uydagilar bilan xat almashuvi borasida muammolar bordir, kimgadir sog'ligida qanaqadir shikoyati bo'lishi mumkin. Shular bilan qabul qilib o'z vaqtida ular shikoyatlari yoki arizalari ko'rib chiqilib qonunan javob beriladi. Demak, ularning murojaatlari bee'tibor qoldirilmaydi. Sizda qo'shimchalar bor, marhamat. Ayting. Bundan tashqari o'sha har bitta muassasalarda jazoni ijro etish departamenti rahbariyatining telefon raqamlari berilgan. Ular o'sha muassasada bo'layotgan ma'lum bir kamchiliklar haqida, o'zining murojaatlari haqida bevosita rahbariyatga ham to'g'ridan-to'g'ri telefon qilish imkoniyati bor. Bularni o'sha telefon orqali murojaatlarni qabul qilish, ularning yechimini tezkorlik bilan yechimini hal qilish bo'yicha tegishli tizim yo'lga qo'yilgan va bugungi kunda mahkumlarda ham o'zlari ham qarindoshlari tomonidan murojaatlar kelib tushyapti, hal qilinyapti. Bu sohada hech qanaqa muammomiz yo'q. Marhamat, Bahodir aka. Shu bilan birga murojaat qilayotganda fuqaro ko'pincha o'zini anonim saqlashga harakat qiladi. Etmaslikka kiradi. Shuning uchun yashiradi. Xuddi shunday. Shuning uchun bizani psixologlardan guruh tuzilganda muassasalarimizda anonim so'roq o'tkazishyapti.
o'sha anonim so'rovlarda imzosi, familiyasi hech narsa yozilmaydi. O'zini bevosita muammolarini keltirib o'tayotganda yoki muassasa bo'yotgan holatdan aytib o'tganda, bizani psixologlar umumlashtirib, bevosita rahbariyatga axborot berilyapti va shu yo'nalishda ishlar olib borilyapti. Nazarimda bu ham ularga berilgan qulayliklardan biri. Agarda qanaqadir bir salbiy holatlar bo'layotgan bo'lsa, mahkumlarga nisbatan qanaqadir ta'ziq yoki bo'lmasa ular sharoitidagi bo'ladigan kamchiliklar, masalan, oziq-ovqat bilan ta'minlanmaganlik holatlari bo'lsa, departament rahbariyati tomonidan zudlik bilan bo'yicha tegishli choralar ko'rilib, guruhlar joylarga chiqib, mazkur murojaatlar atroflicha o'rganilib, aybdor xodimlarga nisbatan tegishli ta'sir choralar qo'llanilib kelgan. Rahmat aytamiz. Bugungi aynani mavzu doirasi yetarlicha fikr almashdik, yana endi xulosalarga o'tsak ham bo'ladi. Marhamat, sizdan boshlaymiz, muhtaram opa. Xulosa o'rinda aytishimiz mumkinki, jazoni ijrochi muassasalarda bilib-bilmasdan jinoyat ko'chasiga kirib keltirilgan mahkumlarni bizning maqsadimiz jazolash emas, aslida ularni kelajakka kerakli shaxslar qilib yetkazish hisoblanadi. Rahmat, marhamat, Bahrom aka. Jazo o'tayotgan shaxslarning huquq va erkinliklarini ta'minlash jazo ijrochi tizimining asosiy maqsadi hisoblanib, bu borada tinmasdan xizmat qilishga biz doim tayyormiz. Rahmat aytamiz. Bahodir aka, sizning xulosalaringiz. Xalqimiz bejiz etmaydi, kasallikni davolagandan ko'ra oldini olgan yaxshi. To'g'ri. Shu tizimga tushgan shaxslarning bevosita sog'lig'ini saqlab, oilasiga, yaqinlariga, farzandlariga, bag'riga sog'-salomat bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Rahmat. Jahongir aka. Amalga oshirilayotgan islohotlar albatta jazo ijro etish muassasasi saqlanayotgan mahkumlar sharoitlarini yaxshilashga olib keldi. Ularni tarbiyalash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar yana samaradorligi oshirildi. Lekin shuni aytish kerakki, bevosita o'sha muassasalardagi sharoitlar yaxshi ekan, boshqa degan tushunchaga bormaslik kerak. Jinoyat uchun jazo bor. Albatta, bu jazoni ozodlikdan mahrum etilgandan keyin o'ziga yarasha mahrum etilgan shaxsda qiyinchilik bor. Dasturimizda ishtirokingiz uchun rahmat. Mavzu yuzasidan tomoshabinlarimiz va biz uchun kerakli dolzarb ma'lumotlarni yetkazdingiz. Ta'kidlanganidek, mahkumlarning huquqlarini va qonuniy manfaatlarini o'z vaqtida ta'minlanishda hozirgi kunda dolzarb amaliy chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Mahkumlarga saylash huquqi va ijtimoiy sug'urta olish, kasb egallash, ta'lim va sifatli tibbiy yordam olish kabi huquqlar berilishi bunga yaqqol misoldir. Koloniyalarda jazo muddatini o'tayotgan mahkumlarni muassasada ishlagan davrini umumiy mehnat stajiga qo'shilishi, ularga surdo tarjima xizmatidan foydalanish huquqining berilishi mahkumlarga nisbatan qiynoq va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatni kamsituvchi muomala hamda jazo turlari qo'llanilishiga yo'l qo'yilmasligi qonun bilan belgilab qo'yildi. Davlat tomonidan ushbu soha bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar samarasi kelajakda mahkumlarning sodir etgan jinoyatidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lishiga va jamiyatning munosib vakili sifatida hayotini davom ettirishiga zamin yaratadi. Biz esa siz bilan xayrlashamiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.